Voy, o'rtoqlaringizni sinab ko'ramiz. Bo'pti, sinab ko'ramiz. Maftunga qiling. Alo. Qalaysiz, Maftuna, yaxshimisiz? Shohba aka, assalomu alaykum. Qizimizda? Rahmat, ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, o'zizga. Rahmat. Bugun vaqtingiz bormidi? Restoranga boribmi yo bu joyda ko'rishib gaplashsak, barcha haqida bir ikkita savollarim bor edi. Shohba aka, hozir diktant qo'ydimda. Chiqolmaysizmi? Keling, siz nega? La vida es un carrusel, carrusel. Uyingizga. Siz bir kun devamda aytib gaplashaveramiz. O'zim men ham tajribam haqida gaplashmoqchi degan gaplarim bor edi. Bo'ldi, bir soatlarda o'tsam bo'ladimi yo tezroq boraymi? Keling, keling, lokatsiyani tashlab qo'yaman sizga. O'ldiraman seni! La vida es un carrusel, carrusel. Janjal bo'ladimi deyman bu yog'i. Bo'ldi hozir. Uyga taklif qildim sizni. Endi u yog'ini o'zidan so'rab olaverasiz. Nima siz bo'lmasa? Hingillab gaplashdingiz telefonda. Voy, oddiy gaplashdim-ku. Bor, bor uyga bor.